Assalomu alaykum. Bugun biz yashayotgan zamon shu qadar taraqqiy etganki, ba'zan unga ta'rif berish uchun so'z topa olmaymiz. 21 asr texnika asri. Har bir qadamda taraqqiyotning ta'sirini sezmaslikning iloji yo'q. Assalomu alaykum. Efirda bugun va erta talk show'si. Bugun biz internet olami va uning odamlar hayotidagi o'rniga bir qadar nazar tashlaymiz. Internet ijtimoiy tarmoq bizni jamiyatimizda insonlarga shu qadar katta qulayliklarni yaratib berganki, avvallari bir necha kunlab, oylab, yillab yetib borgan maktublar endi bir necha soniyalarda dunyoning narigi burchagiga yetib boryapti. Bu juda qulay albatta, lekin shunga yarasha u o'zining muammolarini ham keltirib chiqayotgani borgan. Aslida bu ham taraqqiyot, lekin shunday bir xavotir va hadiklar borki, taraqqiyotning salbiy ta'sirlaridan ko'ngil vayron bo'lmoqda. Xullas, internet ijtimoiy tarmoq insonlar hayotida qulayliklar bilan birgalikda muammolarni, ba'zan fojialarni ham keltirib chiqaryaptiki, bugun ularga shunchaki barmoq ortidan nazar tashlashimiz noto'g'ri bo'ladi. Kattalarni yo'l yo'rug'isiz, ularni pand nasihatlarisiz juda unaqa uzoqqa bora olmasligimizni baribir ular anglab yetish kerak bo'ladi. Bosh sahifalariga o'sha yaxshi ko'rib qolgan virtual olamda tanishgan ayolini topib, allaqachon rasmlarini qo'yyapti. Nomahrammi? Baribir begonaligicha qoladi. Kim bo'lgan taqdirda ham. Hamkasbmi? Mayli muloqot qilsin, lekin uning chegarasi bo'lsin. Shu kasbdosh doiradan chiqmas. Globallashuv zamonida internetdan foydalanish me'yorini bilishimiz kerak. Ko'rsatuvimizga ko'plab murojaatlar kelib tushgan, ularning aksariyatida internet ijtimoiy tarmoq orqali ularning hayotida yuz bergan fojialar gavdalantiriladi. Demak, bugun mana shu mavzuda suhbatlashamiz, fikrlashamiz, virtual muhabbat, virtual do'stlik, virtual munosabatlar haqida sizni fikrlaringizni eshitamiz. Bugun studiyamizga jurnalist Shoira Rahubovani ham taklif qilganmiz. Shoira opa, umuman internetdagi tanishuvlarga, virtual do'stlik, virtual muhabbatga munosabatingiz qanday? Qo'limizdagi ofis mana ishxona deyish mumkin. Uyda o'tirib turib ham mana pandemiya munosabati bilan uyda o'tirib ishladik-ku. İşleyapmiz ham hozir dunyo bilan bog'lanyapmiz. Buni kuchini biz o'tin yorishga sarflayapmiz qo'shtirnoq ichida. Ya'ni katta erkinlik berildi-da odamga mana shu qo'l telefonlari, internet imkoniyatlari tufayli juda katta imkoniyat berildi odamga. Lekin biz bu imkoniyatdan qanday foydalanyapmiz? Endi u bizni dunyo qarashimiz, oilada olgan tarbiyamiz ko'p insoniy qadriyatlar va ko'p-ko'p jihatlarimizga bog'liq bo'lib qoldi. Bu erkinlikni qayerga qo'yishni bilmay qoldik. Katta yo'lga chiqib olish uchun kichkina xato yo'llarda adashib yurgan insonlarga o'xshaymiz-da. Biz katta yo'lga chiqib olishimiz kerak va ortiqcha shu narsaga e'tibor beryapmiz. Men shunaqa fikrdaman. Ortiqcha, masalan, bitta voqeani ijtimoiy tarmoqqa olib chiqamiz-da, tarqalib ketgandan keyin hamma oila, hamma erkak, hamma ayol shu ish bilan shug'ullanayotgandek tuyuladi-da odamga. Hamma negativ shu atrofda yig'ildi-da, biz mana shu mayda muammolar atrofida aylanib qoldik. Studiyamizda O'zbekiston musulmonlari idorasi xodimi Akmalxon Ahmedov ham bor. Domla, mana so'nggi paytlarda o'sha internet orqali tanishuv, virtual tanishuvlar ko'payib ketyapti. Bu o'sha o'zaro munosabatlarni kamayayotgandan darakmi yoki shunchalik globallashuvga biz qarab ketayotganimizdan bir nishonami, nima deb o'ylaysiz? Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda endi hozir aytgan savolingizda ham ikkala holat kuzatilyapti. Chunki biz globallashuv jarayonidan ayro yasholmaymiz. Lekin ikkala jarayonda ham baribir me'yor kerak bo'ladi. Me'yorsiz biz bu munosabatlarni to'g'ri yo'lga qo'ya olmaymiz. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bu borada juda ko'p tavsiyalarni berganlar, ya'ni har narsada me'yor bo'lishligi shart. Ayniqsa bu odob, axloq, tarbiya masalasida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlarini payg'ambar bo'lib yuborilishliklarini asliyati haqida marhamat qilgan hadislarini eng go'zallarini biri desak xato bo'lmaydi. Shunda aytadilarki, men dunyoga faqatgina go'zal xulqlarni oxirga yetkazib qo'yish uchungina yuborildim dedilar. Ya'ni biz erkak bilan erkakning munosabati, ayol bilan ayolning munosabati yoki erkak va ayol o'rtasidagi munosabatlarda ham
dinimizni me'yorlarini bilishligimiz va yoshlarimizga hozirgi ko'tarilayotgan muammolarning yechimi qayerda ekanligini bildirib qo'yishligimiz shart bo'ladi. Sababi biz musulmon bo'lish bilan birgalikda o'zbekmiz. Yoki bo'lmasam o'zbek bo'lish bilan bir vaqtni o'zida musulmonmiz. Bu ikki tushunchani bir-biridan hech qachon ayro tushunib bo'lmaydi. Erkinlikdan foydalana olmaslik, imkoniyatdan foydalana olmasdan o'zini botinida bo'lgan qanaqadir nima deydi? Ma'naviy azgina nima kemtiklikni shu bilan to'ldirilyapti-da hozir odamlar nimagadir biz muloqot tilini yo'qotib qo'ydik. Odamlar avval tez-tez bir-biri bilan ko'rishardi, uchrashardi, uyga kelsa ham bir-biri bilan gaplashardi. Siz o'zingizni bir chetdan turib syomka qildirib ko'rish kerak-da bu har bitta oila. Uyga borgandan keyin ham odamlar bir-biri bilan gaplashmaydi. Qattiq-qattiq hamma telefonda, hamma ota-onalar farzandlar bilan gaplashmaydi. Farzandlar ota-onalardan ko'ra virtual dunyoda yashab qoldi. Endi biz jamiyatni nima deydi? Butun dunyodagi bu progressga, jarayonlarga to'siq qo'ya olmaymiz. Bunday qilish mumkin emas degan gap bugun o'zining ahamiyatini yo'qotdi. Man qilish, olib qo'yish, ruxsat bermaslik bu muammoni hal qilmaydi. Hal qilmaydi. Bilmadim. Bu tarbiyalash kerak. Faqat tarbiyalash, lekin hozir tarbiyalanuvchini o'zi tarbiyaga muhtoj bo'lib turgan bir paytda, lekin hamma odam bunaqa deb o'ylamaymi? Hozir nima qilish kerak? Tushungan, ziyoli, bilimdon jamiyatdagi mana shu kemtiklikdan aziyat chekayotgan, dunyoni sofligicha saqlab qolmoqchi bo'lgan insonlar sal hushyor bo'lish kerak, uyg'onish kerak. Bugun bu muammo bizga tegishli emasdir, lekin ertaga bizni farzandlarimizga, bizni yaqinlarimizga tegishli bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa munosabatlar bilan farzandlarimizni oilasi buzilishi mumkin, yaqinlarimizga zarar yetishi mumkin. O'zaro munosabatlarda ikki ustunga tayanadi. Bu birinchisi oilaviy munosabat, hamda ikkinchisi shaxslar aro munosabat. Virtual muhabbatda qanday jarayon ketadi? Psixolog sifatida o'zimni fikrimni bildiraman. Virtual olam shunday olamki, u virtualligicha qoladi. Uni haqiqiy yuzini ko'rgani bilan rasmda haqiqiy bo'yvastini yoki uni kiyinish uslubini yoki bo'lmasam gigiyenik taraflarini toza yoki toza yurmasligini insonni ko'ra olmaydi. Hech bir inson. Soxta, ular hamma narsa soxta. Shu narsani so'zlar ham soxta. Yoshlarimizga kerak bo'lsa shu kattalarga shu narsani singdirib borishimiz kerak. Bu virtual muhabbat, bu virtualligicha, u real hayot emas-ku. U faqatgina telefon orqali ko'rgani bilan keyin uchrashadi ular. Shunaqa bo'ladiki, keyin uchrashadi. Uchrashganda uni kiyinishi, yurish-turishi yoki bo'lmasa oyog'ini poyabzalni artmaganligi yoki bo'lmasa mana aytganimdek shaxsiy munosabat, o'zaro munosabatlar bor. Shaxsiy munosabat yaxshi bo'lgani bilan yon atrofidagilar, misol uchun o'sha inson, ikkita insonni, ayol bilan erkak deylik, erkak uchrashuvi keldi desek, ayol atrofida qancha inson bor yana. Uni ota-onasi bor, uni jigarlari bor, uni qo'shnisi bor. Ularga qanaqa muomalada bo'ladi bu? Bu albatta ta'sirini o'tkazadi. Shuning uchun biz ularga tushuntirishimiz kerak, psixologlar ishlash kerak bu borada. Ey inson, ko'zingni och. Bu virtual muhabbat muhabbat emas, bu real hayotdan juda ham nari ketgan 10%li jarayon, 10% ko'rinishga ega, bor yo'g'i. Ikkinchi sababi men o'ylaymanki, ayolda ham, erkakda ham bo'shliq paydo bo'lishidan. Ya'ni qanday bo'shliq? Muloqot bo'shlig'i. Biz bilamizki, oila shakllanib borayotgan paytda erkak kishi tirichilik bilan ovora, ayol kishi uyda o'tirsa, ayol kishi zerkadi. Erkak kishi u bilan misol uchun tirichilikda uni tushunish kerak edi. Tirichilikda yurgandan keyin u bilan yaxshimisan, yaxshi yuribsanmi, tuzumisan, sog'indim degan gaplarni gapira olmaydi, uni vaqti yo'q u narsaga. Au tabiiy holat, keyin ayol kishi zerkadi. Zerkandan keyin telefon tutadi. Telefon tutgandan keyin atrofda izlaydi. Xuddi shunday erkakda ham. Ayol kishi eri ishga ketganida uyda o'tirib telefon tutib o'tiradida, eri misol uchun erga yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi yo unaqa deyish o'rniga undan ko'ra boshqa, chunki muloqot yo'q uyda. Erkak kishi uyga keladi, ovqatini yeydimi? Bo'ldi, bir-biri bilan muloqot yo'q. Bir-biriga vaqt ajratmaydi. O'sha bo'shlig'i to'ldiryapti u. Boshqaligi vaqt ajratadi. Balog'atga yetgan erkak va ayolni qaysi suratda bo'lishidan qat'iy nazar munosabatlarida albatta o'lchov va me'yor bo'lishi shart. Hozirgi aytilgandek,
ijtimoiy tarmoqlarda u qaysi tarmoq bo'lishidan qat'iy nazar umumiy mazmunda o'zini ahliga u turmushga chiqqan bo'lsin, chiqmagan bo'lsin, uylangan bo'lsin, bo'lmasin, ahli kim? Ota-onasi va jufti haloli. Ikki tarafni ham. Bularni dunyodagi va oxiratdagi maqomiga futur yetadigan holatda yashamaslikni tarbiyasini qilib qo'ysak, bir og'iz so'z bilan aytganda vijdonini qo'riqchi qilib qo'ysak, biz bu bo'layotgan muammolarni yechimiga tezroq yetib boramiz. Chunki vijdon nima o'zi asli? Vijdon bu qalb va undagi uni makon tutgan iymonni e'tirofi. Biz vijdon deganda nimani tushunishimiz kerak? Vijdon deganda bu iymonni tushunishimiz kerak. Chunki biz bolamizni, o'g'limizni, qizimizni vijdonini to'g'ri tarbiya qilib qo'ysak va uni o'ziga, ya'ni qizimizga, o'g'limizga shu vijdonini qo'riqchi qilib qo'ya olsak va qo'riqchisi ekanligini bilsa, u qayerda, kim bilan va qanday suratda gaplashishlikni me'yorini biladi. 30 yoshli kelin, bir qizalog'i bor, bir-birimizni yaxshi ko'rib turmush qurganmiz, hayotimiz davomida past balandliklar bo'ldi. Yaqinda ishga kirdi turmush o'rtog'im 3 yil uyda o'tirgandan keyin va yangi odat chiqardi. Telefonlari kodlangan, shubhalangandim. Bir kuni Telegramni o'ziga sezdirmay tekshirdim va men tanigan qizlik mahallamizdagi bir qiz bilan yozishgan, chiroyli so'zlar aytilgan, o'zini oqlash uchun bitta gap, xiyonat qilayotganim yo'q. Zerikkanimda gaplashaman. Hamma erkak ham ayol ham har birini shaxsiy daxlsizligini hurmat qilish kerak. Kodlanganmi demak tegmi? Izlama topasan deydi-ku. Izlasang topasan-da. O'sha uchun avvalambor o'ziga ishonchini oshirish kerak ayollarni ham, erkaklarni ham. Bir-birini avval aytishar ediki, ering cho'ntagiga qo'lingni tiqsang, barakasini qochirasan deyishar edi. To'g'risi mana izlab topibdi, u muammoni hal qila olmabdi va ish shu darajaga kelibdiki, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasiga murojaat qilib turibdi. U muammoni faqat ikkita odam hal qiladi, erkak va xotin. O'sha ayol o'ziga bo'lgan munosabatini, nima deydi, o'ziga munosabatini o'zgartirish kerakdi. O'ziga ishonsin, o'zi yaxshiligi sal beparvo tashlasin. U erkak shunaqa nima bo'ladiki, erkak ayol baribir odamzod bo'lgan bilan umuman ikkita alohida individ hisoblanadi. Ular umuman ayollardagi fikrlamaydi ular. Ularga xuddi yosh boladek, nima deydi, man qilsang shunga nisbatan intilish kuchayadi. Uyda ha deb cho'ntagi kovlansa, telefoni kovlansa, boshqa u surishtirilaversa uydan bezdiradi odam uni. Shu uchun sal ayollarimizda o'ziga bo'lgan munosabatni, hurmatni, ishonchni tarbiyalash kerak shekillida. Do'stlik degan tushuncha bor-da. Do'st deganda erkakniki faqat erkak do'st bo'lmaydi. Ayol kishi bilan ham do'stlashish mumkin. Ayol kishi bilan ham fikrlashish mumkin. Shubhalida bu. Yo'q, shubhali emas. Men hayotdan kelib chiqib gapiraman buni-da. Do'stlik degan muloqotni balkim tushunchasizlik tufayli ayol kishi rashkni o'rtaga qo'yib turib, boyiga boshqa ma'noga burilayotgandir shu joylarida. Balkim tushunarmikan? Mani o'zimmi, shogirdlarim, do'stlarim bor ayol kishilardan. Alohida Telegram gaplashib turamiz. Yo'q. Bayramlarda tabriklash bo'ladimi? Yoki bitta muhim masalani yechimini topish bo'ladimi? Va hokazo. Do'stlarim bor. Buni vaholanki ayolim ham biladi. Telefonim kodlanmagan. Ana. Misol uchun ishonch bor. O'rtada ishonch bor. Men ayolimni misol uchun ishonchni suiiste'mol qilmayman. Mana mana shunaqangi ishonch bo'lsa oilada. Oilada ishonch bo'lsa, oila tinch bo'ladi, totuv bo'ladi. Ishonch masalasida gapirdingiz. Ishonch shunaqa narsaki, u bozorda sotilmaydi. Kimdir uni hadiya qilmaydi. Ishonch xuddi g'alabaga o'xshaydi. Uni qozonish kerak bo'ladi. Ishonch yo'qoldimi, u qayta joyiga kelmaydi hech qachon. Bu birinchidan. Ikkinchidan shu murojaat masalasida ko'p ayollarimiz bitta xatoni qiladi. Erkaklar uchun bu narsa xato hisoblanmaydi. Erini shunaqa narsa ustida ushlab oldimi, bir xiyonat ustida yoki virtual xiyonat deymizmi? Albatta o'ch olish uchun shu xiyonatni unga shu xiyonat bilan qaytarishga harakat qiladi.
Lekin hech qachon esdan chiqarish kerak emas. Achchiqni achchiq kesmaydi hech qachon. Mana mana shu xatoni qilmasliklarini istardim. Bitta fikr Kimyoxon opa sizga murojaat qilmoqchiman. Erkakni bu mana shu murojaatni nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, xotinidan shu qilayotgan ishidan uyalmasligi, ya'ni xotinini oldida shu ishni qilishi yoki o'sha shunchaki xiyonat qilmayapman, zerikkanimda gaplashman deya olishini o'zi yashirishga urinish yo'q, kechirim so'rash yoki yo'qki, o'sha kayfiyatini ko'tarish yo'q, shunchaki oddiy qabul qilishi. Bu qanday darajaga kelib qolganidan dalolat beradi bu sizning fikringiz. Hurmat qilmaydi. Hurmati yo'q u ayolni. Hozir bu ayolga nisbatan ham men misolchi chaqirib yo bo'lmasa telefon qilib yoki o'zlarini ko'rib video ko'rishim kerak, ko'rish kerak u ayolni. Qanaqa o'zi? O'zini yaxshi ko'radimi, yo'qmi? Agar ayol kishi o'zini yaxshi ko'rsa, agar ayol kishi o'zini hurmat qilsa, erki eram hurmat qiladi. O'zini hurmat qilmagan ayol mana shu darajaga kelib qoladi-da. Hurmat qilmagan ayol erini albatta, albatta birinchidan tutibotdi o'zini hurmatini yo'qotibotdi. Nimaga sen tutasan ering telefonini? Men ishonch gumon qotgan ekansan, shunda ham tutma. Ochuvchasiga so'ra nimaga? Ikkinchidan, xo'p, men shu ishni qotgan ekan, sen ham kodlab qo'y. Kodlab qo'y, ha erimdan qarasin-da, nimaga kodlading sen desin, misol uchun. Achchiqdan achchiq bilan deysiz. Yo'q, munosib, achchiqga achchiq bo'lmaydi bu. Er o'ylaydi-da, nimaga bu ham kodladi deydi-da, keyin sekin-sekin ochuvchasi gaplashishga o'tishadi. Uchinchidan, agar o'tdi misol uchun har xil yaqinroq munosabat misol uchun shirin so'zlar ishtirok etayotgan bo'lsa, kechirasiz-ku, bu endi xiyonat emas deyish noto'g'ri. Eridan yoki ayolidan yashirib kimlar bilandir muloqotga kirishib, qo'shtirnoq ichidagi muhabbatni izhor qilishliklar bo'lyapti. Bu joizmi, nojoizmi? Bir og'iz so'z bilan aytiladigan bo'lsak, bu zinoga olib boruvchi ko'chalardan biri. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam har bir a'zoni o'zini zinodan bo'lgan hissasi bor deb marhamat qildilar. Ya'ni qo'lning, ko'zning, quloqning, oyoqning oxirgi nuqtani qo'yishlik holatigacha bo'ladigan jarayonlar. Ya'ni gaplashish, unga o'zining munosabatini bilish, nafsiy hissiyotlarini bildirish orqali o'sha o'rtadagi bo'ladigan go'yoki ayolimga yoki erimga xiyonat qilmayotgandek bo'lib munosabat bo'layotgan bilan bu yerda zinoni boshlang'ich qismlari bor. Ya'ni zinoga olib boradigan pog'onalardan bir pog'onada turibdi u. Sababi muloqot qilyapti, nomahram bilan gaplashyapti. Kim bo'lgan taqdirda ham, chunki o'sha gaplashayotgan taraf mabodo boshida eri bo'lgan taqdirda ham, shuni eri yo'q deb tasavvur qilsak, o'sha muloqot qilayotgan erkakka nikohlanish mumkinmi, yo'qmi? Nikohlanish mumkinmi? Demak, ularning muloqoti mumkin emas. Sabab nikoh yo'q. Nikoh yo'q. Endi hali boshida aytganimizdek, ma'lum bir sabablar bilan bo'lsa, shariat doirasida o'sha chizmadan, doiradan chiqib ketmagan holatda hamkasb yoki masalan ta'lim masalasida, ilm masalasida o'sha doirani buzmagan holatda muloqot qilishligi mayli. Qaysidir ma'noda istisno, lekin bu shunchaki zerikyapman degan narsa shariatda bahona o'tarmaydi yoki asos bo'la olmaydi nomahramni, ya'ni begona erkak va ayolni muloqoti. Bu yerdagi muammo nimada? Demak, er va xotin bir-birini tushunmayapti. Ya'ni boshqacharoq qilib aytsak, ayol uyda qolib yoki bo'lmasam er ishga ketgan mahallada uyiga qaytib kelgungacha o'zini juftiniga bo'lgan munosabatlaridagi tuyg'ular o'zgaruvchanlik holati yo'q. Ya'ni bunisi kuzatib borib kelishini intizor bo'lmayapti. Bunisi ishga chiqib ketib qaytib kelgungacha tezroq borishlikni tuyg'ulari yo'q ularda. Kosmosga chiqayotganlar, masalan, Fransiya madaniyatining cho'qqisiga chiqqan deyishadi. Ularda hamma biz qadriyat deb hisoblaydigan hamma bosqichlar inqirozga uchrab bo'lgan. Oila masalalari inqirozga uchragan. Ular uchun masalan oila to'kis bo'lishi, farzandlar bu ovqat payti hamma bir joyda o'tirishi, qarindosh urug'lar qo'shni, unaqa munosabatlar Yevropada, okean o'rtalarida unaqa juda katta kuzatilmaydi. Aksincha biz o'zimizni qattiq chegaralab shunaqa nimaga tushib qolyapmiz-da. Bu narsalarni olib ijtimoiy tarmoqlarga olib chiqib juda katta voqeaga aylantirib, fojiaga aylantirishimiz kerak emas. Lekin albatta bizani qadriyatlarimiz bor. Biz hali ota-bobolarimiz, o'zimizdan kattalarning gapiga quloq soladigan xalqmiz. Qonimizda hali o'sha ezgulik urug'lari turibdi. Faqat sal oxirini chang bosganga o'xshab turibdi-da. Biz uni uyg'otib olishimiz kerak xolos. Bu ishga
ziyoli qatlamni maydonga chaqirish kerak. Internetdan to'g'ri foydalansa, undan juda ham ko'p informatsiyalar olish mumkin. Farzandlarga ham o'sha ona to'g'ri tarbiya bera olishi mumkin, to'g'ri foydalanishni o'rgata olishi mumkin. Menimcha buni yaxshi tomonini foydalanish kerak deb hisoblayman. Telefonga hech ham qarshiligim yo'q. Faqat endi o'zim bola darsini qilib bo'lgandan keyin telefonni olib ketaman kelinlarga ham, bolalarga bermanglar, bilmaysizlar-ku qayoqqa kirib ketayotganini. O'shaning uchun men telefonni ko'proq qarab turaman, bolalarning telefonigaki kelinga ham aytaman, bolalarga olib berishgan hammasiga telefon tekshiring, nima qilyapti bolalar. O'zimiz ham bilmay tushib qolamiz-ku boshqa nimalarni. Ammo kichkina bolalar ham hozir hammasi telefonni bilishyapti. Iloji boricha shu kichkina bolalarga ham telefon bermasak. Globallashuv zamonida internetdan foydalanish me'yorini bilishimiz kerak. O'zimizga kerakli bo'lgan ya foydali narsalarni olaylikki, bizani hayotimizga zarar keltiradigan, bizani oilaviy munosabatlarimizga to'sqin bo'ladigan guruhlar bo'ladimi, ijtimoiy botlar bo'ladimi? Bu narsalardan biz o'zimizni saqlaylik. O'zimizni tiyishni bilaylik, me'yorni saqlaylik. O'zimizdagi yigit kishi ham, ayol kishi ham o'zidagi irodasi bilan shu hayotdagi bo'layotgan qaysidir kamchiliklarni sabr bilan, sabrlik bilan yengib o'tsak, ertaga hammasi izga tushib ketadi. Virtual dunyoni zararlaridan yana bittasi faqat erkak ayol munosabatlariga zarar yetayotgani emas, farzandlarimiz begona oqimlarga qo'shilib chet ellarga ketayotgani, o'zidan, vatandan uzoqlashib hayotini xavfga qo'yayotgani, mana uni nima deydi? Zarar tomonlaridan biri. Lekin virtual dunyo mana boshida aytganimdek katta imkoniyat. Biz bizda mana ma'munaqa ko'rsatuvlar yoki narsalar qilamizda, nimaga farzandingizga qimmat telefon olib berasiz? Lekin mana shu yerda o'tirganlar sensor telefon katta yoshlilar ishlatadimi? Ishlata olmaydi. Bugun bitta maqolimiz eskirib qolgandek. Qari bilganni pari bilmas. Texnika masalasiga kelganda shunaqa. Biz mana buni ochib ber, mana bu bir balo bo'lib qoldi, voy qo'lim bosilib ketdi. Biz ishlata olmaymiz. Lekin farzandlardan xabardor bo'lib turish uchun ochiqni aytsam, sal harakat qilishimiz kerak. Unga o'sha telefonni olib berdingizmi? O'zingiz ham o'sha telefonni olib ishlatish imkoniyatiga ega bo'ling. O'zingizdan toping o'sha kuchni. O'rganing, uni qarab turish kerak baribir. Nima deydi? Ishon, lekin tekshir degan maqol bor-ku. Boshqa iloji yo'q. Men o'zim 4 ta bolam bor. Lekin men ularni qaysi saytda a'zo, nima qilyapti, men uni bilib turishim kerak. Balki Yevropada bu bola huquqlariga nimadir, daxil qilayotgandirman. Lekin bu meni o'zbekchiligim, meni oilamni butunligi uchun xizmat qiladigan bo'lsa, men tekshirishga majburman. Men farzandlarim yonimda bo'lishini, baxtli bo'lishini, shu vatanda qolishini xohlayman. Shu uchun uni tekshirib turish u yerda o'lchamlarni bizga olib ketirib bo'lmaydi deb o'ylaymanda. 1.5 yildan burun mahalla raisi bo'lsam, Sirohat mahalla fuqarolar yig'ini raisi bo'lsam, hali bunaqa holat kuzatilmadi. To'g'ri aytilyapti, psixologlarni o'g'itlari ularni yo'nalish berishlari kerak albatta. Bu ham zamon talabi. Lekin mana hozir nuroniylar, keksalar maslahati mahallalarda tashkil etilganda, o'sha hali bitta farzandga 7 ta qo'shni ota-ona degandek joylari. Bu narsalar ozgina chetlashdi, lekin shuni tiklash harakatidamiz. Yaqinda bitta ayol keldi, misollar bilan gapirishimiz kerak edi. Ayol keldi, turmush o'rtog'i undan yashirmayapti. Boshqa siz aytayotgan misollarda yashiryapti. Ayol bilan gaplashayotgan. U yashirmayapti. Bemalol profil deymiz, bosh sahifalariga o'sha yaxshi ko'rib qolgan, virtual olamda tanishgan ayolini topib, allaqachon rasmlarini qo'yyapti. Onasi kelyapti, akasi kelyapti, iltimos deyapti bizning vazirligimizga. Yordam beringlar, meni bolamni sal qo'rqitib beringlar, hech bo'lmasa. Ana ayolni qo'rqitib beringlar, bu ayni kelgan kelinchak 2 qat. Men erimni 1 haftada 1 marta ham ko'rmayman. U kishi u yoqda uy olib beribdilar, mana uylarigacha, manzillarigacha hammasini olib kelishyaptida. Shunaqa holatlarda nima qilishingni bilmay qolasan. Lekin biz shug'ullandik shu narsa bilan. Bir narsa desangiz, inson huquqi. Bu inson huquqlariga daxil qilyapsizlar. Men sevdim. Haligi Farhod she'rini nimada ko'rgan?
oynay jahonda ko'rga, men ham virtual tanishdim. Nima bo'pti? deyapti yigit bizga. Lekin borib o'sha jon joydan tutishni bilish kerak, mana mahalla raislarimiz qanaqa nimalari ham bor. Nima deydi? Ha, o'zini pozitsiyasini nima qila oladigan. Haligi ayolni ham topdik. O hamma profildan nimalarini ham o'chirdi. Nima mahallani jamoatchilikda oyoqqa qo'ydik biz. O'shanda menga qara, bizni qadriyatlarimizga daxl qiladigan seni insoniy huquqlaringga biz qarshimiz. Degan gapda. Biz hadib bir narsa siz inson huquqlari deysha. Bunaqasiga olib borsiz, milliy qadriyatlar siz ma'naviyat joyiga o'tdi deydi. Shunchalik narsani shu holatga kelib qoldi. Kattalar baribir balki texnikani yoshlar darajasida tushunmas. Internet olamida yoshlarchalik so'zolmas. Lekin kattalarni yo'l yo'rug'isiz, ularni pand nasihatlarisiz juda unaqa uzoqqa bora olmasligimizni baribir ular anglab yetish kerak bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqda o'zini turli holatda suratlarini qo'yishlik, yoki bo'lmasam begona bilan biz istaymizmi, istamaymizmi u nomahrammi baribir begonaligicha qoladi. Kim bo'lgan taqdirda ham hamkasbmi, mayli muloqot qilsin, lekin uni chegarasi bo'lsin. Shu kasbdosh doiradan chiqmasin. Yoki bo'lmasam ta'lim muassasasida bo'layotgan talib, ya'ni talaba o'g'il va qizlar bo'layotgan munosabatlarda o'sha o'zlariga kerakli bo'lgan chegaradan chiqmasin. Shunda biz xatar bo'layotgan, biz uchun qo'rqinchli bo'layotgan, oqibati xatarli tugashi mumkin bo'lgan vaziyatlardan tezroq chiqib ketamiz. Shunday murojaat bor. 35 yoshli Nigora ismli ayol, 2 farzandning onasi. Uning aytishicha, turmush o'rtog'i Adnoklassnik Facebook va Telegram orqali tanishuvlarni yaxshi ko'rar ekan. Nigora turmush o'rtog'iga bu ishingiz yaxshi emas desa, sen aralashma, odamning do'sti ko'p bo'lgani yaxshi deb javob bergan. Bora-bora erkak internetsiz, virtual suhbatlarsiz hayotidan mazmun topa olmay qolgan. Xotini, farzandlari, atrofdagi mavjud do'stlari, yaqinlari bilan aloqalari sovuqlashib ketgan. Xo'p, bunga qanday munosabat bildirsa bo'ladi? Guljamol opa, marhamat, agar sizda fikrlar bo'lsa. Bir yilga yaqin faoliyatim davomida yuzlab ayollar bilan gaplashdim va juda ko'p mana shu virtual olamdagi suhbatlar tufayli buzilib ketgan oilalarni ham ko'rdim. Yaqinda bir 10 kuncha oldin bir yosh ayol keldi, Sharofa. Juda o'ziga qaragan, juda nima. Men ikkinchi turmushman xo'jayinimni. Nimaga birinchi turmushi bilan ajragan ekan? Gap o'rtasida so'raysiz-ku. Aytdiki, xotinini boshqa erkak bilan gaplashayotganini, Telegram orqali gaplashayotganini bilib qolgan, boshqa bo'lgan shundan ajrab ketgan. Siz bilan siz qanday tanishdingiz? Telegram orqali, Instagrammi, nima, o'sha orqali tanishdim. Mana sizga nima keyin men aytdim. Nimaga u kishi undan oldin ham gaplashib yurardingiz, ha, erkak kishiga mumkin, ayol kishiga gaplashish mumkin emas. Juda bir nima deydi, hozir biz hammamiz tahlil qilyapmiz. O'zimizdan ma'lum ma'noda mana shu yerda siz ham men ham nimada ijtimoiy tarmoqlarda faol ayollarmiz. Men bundan 2 yil oldin ijtimoiy tarmoqda faol bo'lgan ayol bilan quda bo'lmayman degan ayolman. Men o'zim lekin 2 yilda ichida o'zim siz yaxshi bilasiz, indamasa biz ham qirolichasimiz Facebookda nimani. Endi bugun qanday fikrdasiz? Ha, endi yana bitta narsa. Meni opamni 1 yil oldin tug'ilgan kuni bilan tabriklaganimda, opamni tabriklayapman, o'g'li yetkizib qo'yar. Opam o'qituvchi, qishloqda yashaydi. U baribir ijtimoiy tarmoqlarda nima qilasizlar muncha o'tirib, boshingni ko'tarmaysan shundan deb bizni urishadi deb yozgandim. Bugun opam onlayn dars berishga majbur, o'qituvchi. U mendan ko'ra ko'proq kirib ketib qoldi virtual olamga. Buni har xil sabablari bor. Men hozir o'ylab turibman-da, 2010 yaxshiligi bu. Bu yaxshiligi albatta. Texnik progress, internet, virtual olam bu bizani chekimizga tushgan taqdir bu. Buni biz qochib o'tib keta olmaymiz. Sakrab ham o'ta olmaymiz, chetlab ham uni faqat munosib yashab o'tib ketish kerak. Munosib yashab o'tishda faqat qadriyatlarimizgina bizga ko'makchi bo'lishi mumkin. Bir xudo, bir qadriyatlar. Biz faqat o'shani oziqlantirib tursakgina kimdir, nimadir bo'lamiz. To'g'ri, bizani ko'rsatuvni masalan ko'rmasligi mumkin, ko'rmaydi deb o'zimizni o'zimiz ishontirganmiz. Lekin o'zingizlar bilasizlar, o'sha bir joy yonayotganda bir chumoli og'zida suv tashib ketayotgan bo'ladi-ku.
Keyin qayerga ketyapsan, sen olovni o'chirmoqchimisan? Sani suv og'zingda tashigan suving nima bo'lardi? Hech bo'lmasa harakat qilyapman-ku degan ekanda. Harakat qilishdan charchash kerak emas. Men shu narsa hali fikrni oxiriga yetkazmadim, Sharapa. Prezidentimiz murojaatnomada aytdilarki, biz otalar so'zi aqlning ko'zi kabi ko'rsatuvlarimiz degan ham ko'paytirishimiz kerak dedilar. Biz nima bo'lgan taqdirda ham sharqmiz. Biz O'zbekistonmiz. Baribir kreativ deymizmi? Modernistik yo'nalishdagi bir uslublarni topaylik deymizmi? Baribir targ'ibot, baribir pand nasihat, chunki biz shu uslublar bilan mana aytayaptilar-ku, yoki bo'lmasa ibrat bilan. Bizning ota-bobolarimiz psixologimiz edi deyaptilar. To'g'ri gap. Baribir o'sha yo'l bilan borishga majburmiz-da. O'ylashimcha bu narsani hammasi tarbiyada. Oilada farzandni tarbiya topish jarayoni bo'ladi. Mana shu jarayonga bog'liq deb o'ylayman. Agar domlamiz ham aytdilar hali agar mana shu jarayonni me'yorda, odob, axloqda chegarani bilsa, farzand kim bo'lishidan qat'iy nazar, balki 35 yoshdir, 45 yoshdir, 15 yoshdir, hozir juda ham ko'p internetsiz olam tasavvur qilish juda ham qiyin. Har bir oilada bor bu narsa. Me'yorda bilsa, gapirayotgan gapini yoki bo'lmasa munosabatida chegarani bilsa, hamma narsa yechimini topadi deb o'ylayman. Buni qayerlar ko'p ko'rganman. Masalan, o'zim boshimdan o'tkazganman. Shunaqa oilaning sirini oshkor qilib, o'zini oilasini bulg'atish nima kerak bu? Azgina sabr, chidamliroq bo'lsa, ayolda baribir erkakka nisbatan sal bardosh kuchliroq. O'sha erkak qachondir o'zi bir xulosaga, bir fikrga kelib, yana qaytish mumkin. Har bir narsani o'tmish bilan bog'lash kerakda odamzod. Masalan, agar tarixga nazar soladigan bo'lsak, bizning buvilarimiz, momalarimizning o'sha sadoqatini eslashimiz kerakda. Urush davrlarini eslasak, er urushga ketib qolgan ayol erini tirikligini, o'likligini bilmaganda, lekin o'sha sabr bilan, sadoqat bilan meni masalan boshimda erim bor-ku deb o'sha erini kutgan. Hozirgi singlimizmi, opamizga meni maslahatim mana o'zimizni onalarimiz ham kezi-kesa mahallada o'sganda e'tibor qilsak, bitta ayolni ko'zi ko'karganda, "Voy, kecha eringiz ichib ketdimi?" deb so'raganda, u ayol aytganki, "Yo'q, hazillashib o'tib ketyaptidilar, qo'li tegib ketdi" degan fikrni bildirganda, bizi o'zbek ayollarining oilasiga o'sha ortiqcha odammi, ko'chadagi odammi, boshqa odammi fikri kerak emas. Hatto psixologni ham. Hatto psixologni ham. Bizni o'zimiz o'sha oilaning eng yaxshi psixologi o'sha oilaning eri va ayoli. Kimdir xato yo'lga borganda salgina sabr qilish kerakda, o'sha qatta xatolik ketyapti. Masalan, bizadi oilada nima bo'shliq bor deish kerak. Siz dastlab aytib o'tgan tarix bilan yuzlashish, o'sha urush davrida ketib qolgandan keyin kutishi sadoqati, endi bu hozir ko'z o'ngida ro'y beryapti. Buni dardi og'irroq. Buniki alamliroq to'g'ri ma'noda, chunki ko'z oldida shunday bir hodisa yuz beryapti. To'g'ri ma'noda maslahat berish qiyindir. Shuning uchun hozir oilani o'zida hal qilish mumkindir, deyapsiz, balki o'sha mahalladagi ayollar yoki psixologlarni. U ayol o'zini vazifasini a'lo darajada bajarib qo'ysin. Bajaraversin. Bajaraversin. Yashashda davom etaversin. Yashasin, yashashda davom etsin. O'zini yaxshi ko'rsin. Turmush o'rtog'iga aytsin, masalan, siz o'sha bebaho qaysidir ayol siz uchun bebahodir, lekin bolalarimni onasi sifatida, oilani bekasi sifatida men bebahoman, menga hech kim yetmaydi desa, kezi-kesa o'sha erkak tushuna olishi. Xo'p, men o'zim turmushga chiqqanimda uzoq vaqt qaynata-qaynatam oldida turmush o'rtog'imga gapirish, ortiqcha bir nima, bundoq qarab qo'yish, yo farzandimni o'g'lim yo qizim deb erkalatish ham mumkin emas edi-da, endi masalan, voy uyat bo'ladi, bunaqa gap gapirma, uyat bo'ladi. Men uni yomon demayman, bizning qadriyatlarimiz, chiroylilari bor. Turklar tugul boshqalar havas qiladigan. Lekin hozir bugun mana shu ko'rsatuvga mavzu bo'lgan muammoni yechimlari mana psixolog aytgandek, muloqot tilimiz yo'q, munosabat tilimiz yo'q. O'sha bitta erkak, yana uzr, gapim uzoqlashib ketayotgansa, shunaqa boshqa ayolga turmush quraman debdi. Bu ayolni tashlab ketyapti. Ko'z ochib ko'rgani, eng qiyin kunlarda yonida bo'lgani, yig'lab devor ushlab qoldim deydi-da shu ayol. Bu ayol juda taniqli shoira ayol. Men hozir sizlarga aytayotgan ismini ayta olmayman. Devorlarni ushlab yig'ladim. Shunaqa juda yomon aqamga botdi deydi. Yaxshi ko'rardim turmush o'rtog'im. Ayting, nima qilsam shu ayol qilgan ishni hammasini qilaman. O'sha aytgan nima
Ben bilen kalasın, sen o işlerini kılamıyorsun. Sen o işlerini. Bana öyle acıraşıp gitti. Lekin hazır geçen şu nömede, mayet maçımın ki ayol bilen ayol, erkeği bilen erkeğini, münasebet bilen münasebetini farkı var. Ona onalik masuliyatını, ota otalik masuliyatını, uydagi kelin kelinlik masuliyatını me'yor bilan birgalikda muvofiqlashtirsa, bironta bir muammoga yechim izlash uchun muammo qolmaydi. Mas'uliyat tushunchasi nima? Kakaus qobusnomada aytgandek, kunimizning 24 soatini 8 soatlik bo'limga 3 qismga bo'lib olsak, 8 soat uyqu, 8 soat ish faoliyati, 8 soati esa aytaylik badiiy kitob mutolaasi, oila davrasi yoki oilasiga bo'lgan mehr muhabbati va o'z ustida ishlashi uchun beriladigan imkoniyat sifatida qaraylik. Va kelin qachon dakka eshitadi, mas'uliyatini unutib qo'yganda, telefon bilan bo'lib ovqatga ulgurmaganda, erkak kishi qachon oilasidan muammoli vaziyat bilan ko'chaga chiqib ketadi, qachonki u ham bo'ynidagi qaysidir bir mas'uliyatni amallay olmagan paytida va har bir kelib chiqayotgan nizoning tak tomirida insonlar unutib qo'ygan mas'uliyatlik hissi hamda o'sha mas'uliyatdagi anglolmayotgan me'yorga borib taqalyapti. Meni bir 10-tacha opam bor. Guljamal ertaga Facebookdan chiqib ketaman. Indinga chiqib ketaman. Mana navaram tug'ilsin, birinchi navaram tug'ilsin chiqib ketaman. Lekin hali ham chiqqani yo'q, na ular. O'zi Facebookda yaratuvchisi aytgan ekanda kim chiqib ketgan taqdirda ham 84% ga aniq qaytib kiradi. Aniq qaytadi degan ekan. Chiqamiz, xayrlashamiz hamma bilan, yana qaytib kiramiz. Xo'p, shuni yaxshilik yo'lida ishlatish harakatini qilish kerak. Yo, yaxshilik yo'lida o'zimizni bor vaqtimizda olib qo'yapti. Masalan, Guljamol Asqarovaning eng chiroyli she'rlarini Facebookda o'qish mumkin. Guljamol Asqarovaning she'rlarini men o'qiyman. Diktor sifatida. Bu yaxshi jihatlar, opa, lekin shunaqa bo'ladi. Messenjerdan ba'zan men sizni yaxshi ko'raman, ha? Boshqa har xil izhorlar kelib qoladi. Nima deb javob berishni bilmaysan. Sen ijodkorsan. Agar uni ko'nglini ortib qo'ysang nima bo'ladi? Bu yerda turmush o'rtog'inga nima deysan? Bu narsalarga demoqchi bo'lganim juda ham murakkab jarayonlar, lekin har qanday vaziyatda ham o'sha bizani ta'sir choralarimiz baribir pand nasihat. Ta'sir choralarimiz baribir haqiqatan psixologlarni nimasi ta'sir choralarimiz zamonaviy bo'lmagan taqdirda ham targ'ibot. Bugungi murojaatlarning yechimini men o'zim ikkita narsada ko'rgandek bo'ldim. Birinchisi mehr muhabbat, ikkinchisi bu bandlik deb tushunaman. Agar mayli erkak kishimi, ayol kishimi bir-biriga mehr muhabbat bo'lsin. Mayli mana sevgisi yo'q, muhabbati yo'q deyilyapti. Xoydovimiz bekor ketmaganlar. Muhabbatdan muhabbat bo'ldi paydo. Muhabbatsiz kishidan qoch xoydo. Xo'p, muhabbat yo'q ekan. Siz muhabbat bering, qachondir unda muhabbat paydo bo'ladi. Ikkinchi yechim bu bandlik. O'sha erkak ham nima bilandir band bo'lish kerak. Ayol ham nima bilandir band bo'lish kerak. O'sha farzandlarini, demak, mana shu onlayn darslar davomiz. O'shani o'zida ham ayol bilmagan narsasini o'rganish uchun kirsin o'sha virtual olamga. O'sha o'ziga yo'q narsani farzandim so'rab qolsa men nima deb javob beraman? U faqat ustozdan emas, oilada, demak, maktabda bizi ular uchun tirik ko'rgazma namunamizmi? Uyda ota-ona. Demak, ota-onada tarbiya bo'lsa bolada bo'ladi. Ustozimiz rahmatlining chiroyli bir gaplari bordi. Baxtli inson kim? Ertalab yaxshi ko'rgan kasbiga chiqib ketadi. Kechqurun ishi tugagandan keyin baxtiyor oilasiga shoshadigan inson. Bizda bugungi kunda mana shu narsani ildizini ottirib olsak, ham ayrim oilalarda hammada deyishlikka haqimiz yo'q. Lekin ana shunday oilalarda shuni ildizini ottirib olsak, kuzatib turib xursand bo'lib, falon soatda kelaman desa-yu, bir soat kechikib qolsa, xavotir bilan kutib o'tirishlik erining baxti. Chunki uni uyda intizor bo'lib kutayotgan jufti bor. Mana shu yerda o'tirganlar har birida o'nlab bunaqa faktlar bordi. Bu yig'ilishimiz sababi ham aslida shu muammoni bugun yuzaga chiqib qolgani va jamiyatga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan. Muammoni aytish boshqa, yechim aytish kerak. Siz yechimini nimada ko'rasiz? Mana hozir ildiz orttirib olsak dedingiz. U ildizni qanday orttirishimiz kerak? Nima qilish kerak muammoni yechish uchun? Bu narsani ommaviy tarbiya jarayonlariga jalb qilish kerak. Ya'ni qizlarimiz balog'atga yetib ulgurmasdan, o'zini jinsini tanigungacha g'ayri jinsni, ya'ni erkak bilan bo'ladigan me'yorni bilsin munosabatlardagi. O'g'illarimiz ham voyaga yetgunga qadar o'ziga nisbatan nomahram bilan bo'ladigan me'yorni bilishligini tarbiyasini qo'yishimiz kerak. U har bir muassasada, har bir tarmoqda bilsa,
Bizi yutuğumuz o'sha narsalar bilan avara bo'lib taraqqiyotdan orqada qolib ketmaymiz. Buna hozir ma'lum bir dunyodagi katta kompaniyalar Marsga uchishni, o'sha yerda joy qilishlikni va hokazolarni o'ylayotgan mahalda biz juda ham dunyo uchun mayda bo'lgan masalalarni muhokama qilib o'tiribmiz. O'zimizni ijtimoiy muammolarimiz bilan o'ralashyapmiz. Nimaga? Bizda hali tizim shakllanmagan. O'sha tarbiyaviy jarayonlarga milliyligimiz hali aytdik, diniylikdan ayro emas. Shularni umumiy tarbiya jarayonlariga jalb qilib olsak, biz hay sen unday qilma, sen gaplashma, u bilan muloqot qilma degan ko'chalardan chiqib olamizdi. Hali oddiy qilib aytganda, vijdonini qo'riqchi qilishlikni tarbiyasini yo'lga qo'yib olamiz. Bolalarimizni, o'zimizni bugungi kundagi tirikchiliklarni bahona qilib tarbiyasi bilan shug'ullantirmasak, o'zbekligini, musulmonligini, o'g'il bo'lsa o'g'illigini, qiz bo'lsa qizlik maqomida turishligini, me'yorini bildirib qo'ymasak, biz bu muammolar bilan yana 10 yildan keyin ham gaplashaveramiz. Biz bugun ko'targan mavzu, suhbatlashgan mavzular, masalalar ko'pchilik uchun oddiydir, lekin atrofimizda undan aziyat chekayotganlar juda ham ko'p ekanligi, biz ularga guvoh bo'layotganimiz chuqurroq, jiddiyroq o'ylashimizga turtki bo'ladi. Hamma narsa oilada, tarbiyada, berilgan tarbiyada namoyon bo'ladi. Bugun ijtimoiy tarmoqlar kerak va zarur. O'zaro muloqotlarga ham ehtiyoj bor, lekin har bir harakatda, har bir holatda me'yor bo'lish kerak. Nazoratni saqlang, bo'sh vaqtni mazmunli o'tkazish imkoniyatlari bor virtual munosabatlarda ehtiyotkorroq bo'ling. Hammaga katta rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar.